Diqqat, O'zbekiston viloyatining birida bugun dahshatli zilzila sodir bo'ldi. Bundan to'liqroq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosganingiz bilan Allohim duom qo'llasin. Sisma prognostik magnitudning respublika markazini xabar berishicha bugun 20-yanvar kuni soat 9:03 da Jizzax viloyatida Forish tumanida zilzila sodir bo'lganini haqida xabar berildi. Zilzila kuchi hududlarda sezilmagan bo'lsa-da, zilzila IP markaziga yaqin hududlarda istiqomat qiluvchi yer ostidan qattiq gumburlash ovozi eshitilganini ta'kidlagan. Ushbu zilzila chuqurligi 15 km bo'lgan va Jizzax viloyatida sezilishi kuchli 3.5 ballni tashkil qilgan. O'zingizni asrang, salomat bo'ling.